Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Men Otabek Qahramonov, 6 yillik tajribali matematika o'qituvchisiman va Texnik School o'quv markazi asoschisi bo'laman. O'zim haqimda qisqacha aytib o'tsam, men Samarqand shahrida tug'ilganman. 5-o'rta ta'lim maktabini 2010-yil bitirib, Samarqand qishloq xo'jaligi instituti qoshidagi akademik litseyda matematika va fizika fanlarini chuqur o'zlashtirganman. Va 2013-yil litseyni bitirib, Rossiyadagi Ufa davlat neft texnika universitetida grant asosida o'qishga kirganman. 2019-yil o'qishni bitirib, matematika va fizika fanidan rus va o'zbek tilida o'qituvchilik faoliyatimni boshlaganman. 2022-yil yoshlarni matematika va fizika fanlari bo'yicha oliy o'quv yurtlari imtihoniga tayyorlash maqsadida va xalqaro va davlat sertifikatlari imtihoniga tayyorlash maqsadida Texnik School o'quv markaziga asos solganman. Hozirda Texnik School o'quv markazida yuzlab o'quvchilar DTM, milliy sertifikat va SAT imtihonlariga tayyorlanib kelishmoqda.